Alo. Ha. Abi Toshkentlarga keluvdik. Ya Nizam pachondan ketaverikmi? Mana jiyandim ayting. Ha. Kelganimizni aytib. Ha, jiyaning bilan keluvdik, jiyaning bilan. Meni ham ayting. Yang bor, bir pahmanlar aylantirasanda. Ha, sut qatiq olib keluvdik anaqa. O'zimiz ichmagandi. Ana. Quchoq quchoq kiringlar, begonasi yo'q bu yerda. Hammasi o'zimiznikilar. Ey jiyan, mana keng keng deb qo'ymang, oxiri keldik. Shahar joyda borayotgan joying bo'lsa yaxshi-da. Hissangiz bor-da dadasi. Ya qaynim, siz ham odam bo'lib qoldingiz. Ey. Kechagacha yuruvdingiz burningiz qoqib. 2 yoshingizgacha o'zim emizganman. Gapiring unday biring. Ha, bu Yaxshilik qilganlaringiz ayting unda. bu uylar Qo'ymasan sen, to'yma, xo'pmi? Ya og'zing ham tinmaydi, ko'ting ham tinmaydi sen. Gapiring, gapiravering. Bu uylarga qancha hissamiz ketgan, ey. Haligi katang bilan birga mayla shuvoqlarni, paxsalarni uydagi bor bolalarni olib Bolalar kelamiz. ketgan, ha. Bo'lsa. Mana jiyaning ham bir 4 ta dollar olib qo'yganman, uy operasinda Toshkent Olib City. beradi, olib beradi. Voy, Delta voy, voy. Miltondan bir joylardan olib berasan, yaxshi joylardan. A siz qancha yaxshilik qilgansiz. Ay o'qishga kelganingizda ikkita echkamizni sotib beruvdik. Ay yaxshilik bilmasa ko'zi ko'r bo'ladi, deb bilayotgan bola bu. Tog'a, bu suv ichadigan nima qilyapsiz? Yekkora shunaqa narsalar chiqib ketganman. Ha? Jiyaning ham bitta operasiyada shundan agar. Olib kelmaylik shu bachalarni dedimmi sizga? Ko'p gapirmay menga jayib qo'y, quyoshga qaratib qurib ketadi hozir 5 minutda. Hech balo qilmaydi. Ya tog'a, nima qilyapsizlar? Buni jiyanlarga talik qo'yibdi-da. A ozgina sarg'ayib qoladi, lekin voy, o'zingiz ham shunaqa to'shakda yotib katta bo'lgansiz-ku endi. Voy bu. Kulpil yo'qmikan? E, kuldi nima qilasiz tog'a? Mana lalaku bor-u. Zamonaviy texnologiyalar bilan ishlab chiqariladi. Xom ashyosi ham chet eldan keladi. Eng sifatlisi shu. Muhimi allergiya toshirmaydi. Kattasi lek qo'ydi-da, buni eski tuski kiyiming bo'lsa, kichkina kiyimdan bo'lsa ber. Esh, qaynim, shoshilishda 10 kungina keldik-da. Ha. Biron kun bemalol kelamiz. Mayli, yaxshi boringlar, xo'p. Sen hech bu haligi hijolat qilib, haligi qilib yotma, xo'pmi? Bemalol kelamiz hali. Jiyaningga bir yaxshilab qara, xo'pmi? Jiyani? U jiyaningga aytmayapman, u o'zini o'zi yeb man. Bu jiyaningga aytyapman. Bor tog'angga, ana. Bo'pti, mayli, yaxshi qilinglar. Mayli, yur, yur.